Endi sayramlik kvartiramiz 37 kvadratli. Kiruvchi bilan boshlaymiz. Bu yerda bizani shkaf to'ladi. Yana texnik joylar bor. Tualetni stoliki bilan kiruvchimiz bilan taraf qaranglar. Kartinalarni. Bu yerda kartinalarimiz под zakaz, hammasi absolyutno. Kiruvchimiz bilan bu yerda bizada sanuzilimiz. Bu yerda rakkina, освещениесini yoqamiz. Katta oyna. Bide, unitaz, o'zini tepasida shkaflar bor. Dushovoyimiz ancha katta bu yerda. Ko'rishingiz mumkin. O'tiradigan joyi ham bor. Shlankasi bemalol yetadi. Oynasi reflonli. Bu yerda bizada shkaflarimiz, kir mashinamiz bu yerga joylashtirganmiz. Polkalar bemalol ko'p, bemalol ishlatsa bo'ladi. Sanuzil ishini yopamiz. Endi boshxonaga kiramiz. Bu yerda alohida mana shu zilionniy zonaga nima deysizlar? Takoya. Bu yerda bizada kuxnya, гостиная bilan studiyniy variantda холодильник, mikrovolnovka, rakina, duxovka bilan bu yerda gazli plita. Bu yerda hammasi naturalniy shpon и krashinniy MDF ishlatilgan. Bu yerda o'zini mini островокчасы, барная стойка для быстрых завтраков. Bu yerda divanная zona, naryoqda bizada kotelligimiz и TV zona. Patololarga berib qo'yasizlar. Mana bu kartinalar endi har kun ertalab motivatsiya berib turish deydi. Infinity. Bu yerda bizada spanlimiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda bemalol suyanib, televizor ko'rib yotsa bo'lgan qilingan. Polkalar bor, shkaflar ham to'g'risi yetarli. Bu yerda hammasi Alisadan boshqariladi. Ko'rishingiz mumkin blokini, eshiklari ham hammasi falsh. Teksturlarga ahamiyat beringlar, qanaqa zo'r, naturalniy. Xudo xolisa bu obyektimiz ham bitta. Ancha zo'r chiqdi. Baho berib qo'yasizlar. Qanaqa zo'r. Холодильникlarni ham shu ochilgan qilganmiz. Standartni deb yerda ochilsa, bunga moslab qilingan hammasi. Lekin idealniy. Kolonnani o'rtasida qolib ketgan joyi biz ham mana shu zilonni zona qo'ydik. Ham bir alohida tema. Loyihamiz, dizaynlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like, kommentariy unutmaysizlar. Yana shunaqa obyektlarni chiqaramiz, xohlasa. Hammamizga kamida shunaqa uylar nasib qilsin, shunaqa sifatda, shunaqa loyihalarda.